Assalomu alaykum, qadrli Navo telekanalining 7dan 75gacha ko'rsatuvi muxlislari. Diqqat qiling, efirda har doimgidek 7dan 75gacha ko'rsatuvi. Ibn Sino o'zining tib qonunlari kitobida shunday narsani bir ta'kidlab o'tgan ekan, musiqaning ruhiy ta'siri borasida shunday so'zlarni yozgan. Musiqa go'dak uchun katta bir tarbiyaga asosli, qolaversa uning у ikkita narsaga go'dakni parvarish qilishda ikkita narsaga zaruriyati bor. Birinchisi bu uning ruhiy tetikligiga ta'sir qilsa, ikkinchisi esa o'sha onaning allasidir. Qolaversa, birinchisi go'dakning tanasiga, ikkinchisi esa ruhiga tegishlidir deb aytib o'tgan ekan musiqani. Qarangki, haqiqatan ham qalblarga xursandchilik taratuvchi, quloqlarga huzurbaxsh navo taratuvchi bu qo'shiqdir. Qadrli teletomoshabinlar, demak, bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni bilan tanishtirishga ijozat bergaysizlar. Botir Zokirov nomidagi O'zbekiston davlat filarmoniyasining xonandasi, biz kutgan, biz sog'ingan o'sha Mohira Asadova ko'rsatuvimizning mehmoni. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling, Burxonjon. Taklif qilganingizlar uchun, mana shu davrda didorlashib turgan uchun, siz orqali muxlislarimiz bilan didorlashayotgan uchun minnatdorman. Biz ham juda ham xursandmiz, chunki juda ko'p yillar shu 7dan 70gacha ko'rsatuvi hayoti davomida biz sizni kutgan edik va ko'rsatuvimizning muxlislari sizni ko'rsatuvga taklif qilganimni bilishgandan keyin juda ham xursand bo'lib, bu sanani, bu kunni juda ham intizorlik bilan kutishayotgan edi va mana amalga oshdi. Rahmat, xursandman. Mohiraxon, men sizni, siz ham meni bilganingizdek, juda ham ko'p yillar, uzoq-uzoq yillarga sizni ijodingizni avvalida boshlagan ijodingiz avvaldan men sizni yaxshi bilaman. Qolaversa, bu voqealar o'sha 80-yillarga borib taqaladi. Shunday. Adashmadingiz. Adashmadim. O'sha davrdanoq men sizni ijodingizni juda ham sinchiklab kuzatib kelaman, ko'rib kelaman. Va sizni siz bilan ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida ko'p manbalarni qidirdim, izlandim. Rahmat. Va ayrim savollarni sizga tayyorlab qo'ydim va ularga javob berish uchun tayyorsiz shekilli. Xudo xohlasa, nasib qilsa, javob berishga harakat qilaman. Demak, bilasizmi, siz O'zbekiston davlat teleradio kompaniyasining o'sha paytdagi dutorchi qizlar ansamblida ko'p yillar mehnat qilgansiz. Qolaversa, ana shu ansamblda o'zbek klassik qo'shiqlar bilan birgalikda xalq qo'shiqlar ham kuylangan. Deyarli 500 dan ortiq qo'shiqlar kuylangan bo'lsa, shuni Mohira Asadova 60 dan ko'pini yakkaxon tarzida ijro etganlar. Va ana shu qo'shiqlarning deyarli barchasi O'zbekiston teleradio kompaniyasining magnit tasmalarida yozib qoldirilgan. Oltin fondda. Oltin fondda. Ana shular xususida to'xtalsangiz. Katta rahmat savol uchun. Yanishmadingiz. Darhaqiqat 1981-yilda O'zbekiston radiosi va televiziyasi qoshidagi Torch qizlar dastasiga meni ustozim, rahmatli O'zbekiston xalq artisti G'anjon aka Toshmatovni takliflariga binoan o'zlari mana shu dastaga meni boshlab kelganlar. Shu paytda hali maktab o'quvchisi edim. Endi 14dan 15ga qadam qo'yayotgan pallam, 7-chi sinfni bitirib 8-chi sinfga qadam qo'ygan pallamda mana shu katta dargoh, hozir o'ylasam qaysidir ma'noda ajablanib ham ketaman. Juda katta bir dargoh Sovet ittifoqi davrida hali qo'lida pasporti yo'q, faqat bor hujjati uy ham bo'lsa tug'ilganligi haqidagi guvohnoma bilan qonuniy qilib mehnat daftarchasi ochtirib ana shu 15 yashar qizaloqni ishga olganlar. Men bir umr ustozim G'anjon aka Toshmatovdan bir umr minnatdorman, chunki mana shu ilk palladagi katta sahna, katta san'atga kirib kelishim va bugungi kunda mana shu san'at ostonasida o'zimni ijodimni, o'zimni muxlislarim, o'zimni shinavandalarimga ega bo'lishimda mana shu ustozimni juda ham katta mehnatlari bor va meni hayotimda aynan mana shu san'at yo'lida ketishimda ham ustozim juda katta turtki bo'lganlar. 1994-yilda ustozim vafot etdilar. Ustozimiz joylari jannati bo'lsin.
oxiratlari obod bo'lsin. U kishini har kim duolarimda eslayman. Va mana shu ustozimiz bilan birgalikda nafaqat biz katta bir ijodkor san'atkorni va holanki hozir bugungi kunda o'ylab qarasam bir katta bir xazinani, bir katta bir faizni, barakani yo'qotdik. Avvalgi davrlarda sizga sir emas, siz mana shu televiziya sohasida, mana shu televiziyada ko'p yillar davomida ijod qilgansiz. Bilasiz, biz o'sha paytdagi dutorchi qizlar dastasi shu darajada mashhur ediki, birorta bir davlat tadbiri, biror bir televiziyada yo radiodagi bo'ladigan ko'rsatuv eshitirishlar bizni dastamsiz o'tmas edi. Shu darajada biz mashhur edikki, muxlislarimiz bizni har birimizni nafaqat ism sharflarimiz, balki ijroatgan qo'shiqlarimiz so'zlargacha ham bilishardi. Va mana shu faizni biz domla ketganlardagi shaxsan men o'zim qandaydir bir katta bir jarlik his qila boshladim ijod yo'lida. Va shundan keyin o'sha 1987-yil Yunus Rajabiy nomidagi 2-chi respublika maqom ijrochilar konkursining laureati bo'lgandan keyin yana bir ustozim, juda ham men hurmat qiladigan ijodkor, O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim aka Ismoilovni ko'p bora takliflariga javoban men shu radio va televiziya qoshidagi maqomchilar dastasiga ishga qabul qilindim. Ya'ni o'sha ijodimni to'xtatishni istamadim. Ichimdagi qandaydir bir ijodga bo'lgan chanqoqlik, bir talabchanlik bir joyda to'xtab turishni, ya'ni dogma bo'lib qotib qolishni xohlamasdim. Shuning uchun men mana shu dastaga ishga o'tdim va shu bilan bu dastada ijod qilish bilan birgalikda o'zimni estrada yo'nalishida ham sinab ko'rishni boshladim. Ya'ni men nafaqat shu o'zbek xalq qo'shiqlari, laparlari, omonyorlari va bugungi kunda juda ham mashhur bo'lgan kompozitor bastakorlarni ijod mahsullarini ijod etishdan tashqari o'zimni yana estrada janrida ham sinab ko'rishni boshladim va qaysidir ma'noda bu yo'nalish ham meni muxlislarim sizga yarashdi. Yarashdimi? Qanaqadir bir muxlislarim tomonidan yaxshi kutib olgani uchun men 1995-yil ilk marotaba o'zimni yakkaxon konsertimni Xalqlar do'stligi saroyida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hojiboy Tojiboy bilan birgalikda konsert nomi Shoh Sanam deb nomlanardi. Juda ham chiroyli ma'lumotlar yig'ibsiz. Shoh Sanam degan konsertimiz berganmiz va aynan mana shu Shoh Sanam deb nomlangan ilk estrada yo'nalishli qo'shig'im juda ham katta bir shov-shuvlarga sabab bo'lib mashhur bo'lib ketgani uchun biz mana shu qo'shig'imizni sarlavhaga qo'yib turib, o'sha 5 kun davomida bergan konsertimiz shu darajada bir nima deydi, anshlag bilan o'tdiki, biz keyingi 1-chi kunini soat 7 da bergan bo'lsangiz, qolgan 4 kunini biz 2-da, 7-da, 2-da, 7-da va 2 mahaldan konsert berishgacha shunaqa bir talab bo'lgan uchun biz labbay deb javob berib, shunaqa konsertlar bergan paytimiz bo'lgan. Albatta, albatta. Estrada shu konsertdan to'lqinlanib siz 2002-yil muhabbatni chiqarganlar chidaganga deb nomlangan bu qo'shig'im ham undan avval ham juda ko'p estrada yo'nalishlarida qo'shiqlar qildik. Lekin hozir tilga olgan muhabbatni chiqargandir chidaganga degan qo'shig'imiz ham xuddi Shoh Sanamga o'xshab o'zimiz kutmagan holda qandaydir bir mashhurlik tezlik bilan u ommalashdi. Hammani quloqiga yetib bordi va u o'zini qaysidir borada hitga aylandi. Hit bo'lib ketdi kutilmagan. Hali qanday eslashadi shu qo'shiqni muxlislar. Juda ham to'g'ri qatga borsak, qaysi davrda bo'lsak, albatta mana shu qo'shiqni so'ramagan holatlar bo'lmaydi. Hattoki bir kechada bir necha marotaba aytgan joylarimiz ham bo'lgan. Bu qo'shiqni qayta-qayta yana kelib bu muxlisimiz yana bir boshqim hozir aytib tugatgan bo'lsak ham yana bir aylanib kelib, opa shu qo'shig'ingizni aytib bering deyishgan holatlari ham bo'lgan. Mohiraxon, shu joyda sizni gapingizni bo'laman. Uzr. Bizni urf odatimizga, ya'ni ko'rsatuvimizni odatiga binoan shunaqa narsa bor. Buni muxlislarimiz bilib qolishgan bu narsani. Kelgan mehmonlarimiz deyarli hammasi, barchasi jonli ijroda kuylaydigan san'atkorlarimiz, xonandalarimiz. Ana shu joyda ayni shu qo'shuvni hozir siz nomladingiz, qolaversa Shoh Sanam muhabbatni chiqarganlar chidaganga. Shu joyda qisqacha bir xirgoh qilib berasiz, chunki buni hozir xohlasangiz xohlamasangiz mendan hozir so'rab o'tirishdi muxlislarimiz. Marhamat.
ichida ganglar chiqar taxtgan erishkaylar chiqib baxtgan qomatlarni kalovlatar vujudlarni olovlatar chidaganlar chiqar taxtgan erishkaylar chiqib baxtgan qomatlarni kalovlatar vujudlarni olovlatar kitob yo'q o'qimakka qushday qunar har yurakka hech qayonga ketmas uchun kezaverar joni quchib muhabbatni chiqargandir chidaganga gohi azob gohi rohat jonu tanga chidaganga chiqargandir chidaganga muhabbatni chiqargandir chidaganga muhabbatni chiqargandir chidaganga gohi azob gohi rohat jonu tanga chidaganga chiqargandir chidaganga muhabbatni chiqargandir chidaganga chidaganga chiqargandir chidaganga voy muhabbatni chiqargandir chidaganga Mohiraxon qoyil rahmat albatta o'sha paytdagi mavzu hozirgacha ham dolzarb aktual chunki yoshlarimizga bu narsani hali ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki muhabbat bu chidaganlarga chiqargan albatta hayot faqat o'yin kulgidan shodlik quvonchdan iborat emas xususan muhabbatda ham o'ziga yarasha pasti balandliklari o'nqir chunqirlari xursandchilik shodligi va g'am tashvishi bo'ladi ana shularga turib bersangizgina muhabbatingiz haqiqatda chidaganga chiqargan bo'ladi sabr bilan kuylangan ijro etilgan qo'shiqlarga hammasi baribir o'zini muxlislarini topadi o'sha qaysir har bir tinglovchi baribir mana shu qo'shiqlarni eshitganda o'sha qaysidir o'tgan kunlarni yodga soladi deb o'ylayman bekorga bu narsa hozir ko'pchilikni hozir xayolidan shu holatlar o'tdi o'sha paytda ijro etgan holatingiz ko'rinishingiz so'zlarni mag'zini chaqib hozir yana bu narsaga qaytishdi biz bilan birgalikda 80-yinchi yillarda yurishdi muxlislaringiz Mohiraxon yana bir ma'lumot 1987 yildan 2006 yilga qadar albatta siz judayam jo'shqin mehnat qilgansiz tinmasdan nafaqat o'zbekistondagi barcha o'sha tadbirlarda qatnashgansiz balki juda ham ko'plab hozir har birini sanab o'tadigan bo'lsam bunga o'zingiz sanab o'tasiz chunki uni siz yana ham yaxshi bilasiz chet ellarda juda ham ko'plab konsert tadbirlarida qatnashdingiz va bir narsani aytib o'tmoqchiman qadrli tomoshabinlar Mohiraxon nafaqat shu konsert festivallarda xalqaro festivallarda qatnashish balki o'sha festivallarda g'oliblikni qo'lga kiritardi va ayrimlarda esa gran pri eng yuqori mukofot gran prini ham qo'lga kiritib kelardi shular xususida to'xtalsangiz hozir siz gapiryapsiz lekin meni hayotimda siz aytgandek bunday lenta bo'lib o'tdi hamma narsa insonni hayoti doimiy bir oldinga ildamlik bilan o'tarkan xususan meni hayotimda siz aytganingizdek bir soniya ham ijoddan yiroqlashganim yo'q doim o'z ustida ishladim yangi yangi qo'shiqlar disklar mp3lar dvdlar muxlislarimizga xususan chet ellik muxlislarimizga ham taqdim etib bordim bir necha yillar avval men Germaniyadagi katta bir musiqa label kompaniyasidan shartnoma tuzdim va bu shartnomamizga asosan biz har yili yangi qo'shiqlarimiz yozilgan disklarni muxlislarga ya'ni bu nafaqat o'zbekistonlik muxlislarga balki butun dunyoga targ'ib qilinadi va sotuvga chiqariladi xususan bizni sobiq MXX davlatlari ya'ni bizni nafaqat O'zbekiston balki MXX davlatlariga ham bu disklarimiz kirmagan sotuvga chiqmagan sabab nega degan savolga bizda avtorlik huquqi mualliflik huquqi himoyalanmagani uchun bilasiz ular o'sha davrda hozir ham hattoki nemislar bilasiz ular hamma narsa qonuniy bo'ladi va bizni Amerikadan Yaponiyagacha barcha mamlakatlarda sotuvda bor
Katta-katta marketlarga kirsangiz, o'sha Asia deb yozilgan, Osiyo deb yozilgan bo'limlarda men xususan disklarim sotuvdi. Lekin bizni muxlislarimizga biz aynan shu Germaniyada chiqargan disklarimizni taqdim eta olmaganimiz sababi bizni shartnomamizda shunaqa bo'limi bor edi. Qaysiki biz shu davlatda avtorlik, mualliflik huquqi muhofaza qilinmagan bo'lsa, bizni huquqimiz yo'q edi. Lekin men yana qayta kuylab, yana boshqatdan aranjovka qilib, shu qo'shiqlarni muxlislarimga yetkazishga harakat qildim. Chunki juda ham bir chiroyli yo'nalishda, juda chiroyli bir ohanglarda bezak berilgan qo'shiqlar edi. Va o'sha kompaniyamdan qilgan shartnomamiz orqasidan biz dunyo miqyosiga san'atimiz targ'ib qilish imkoniyati yaratildi va biz yillar davomida, ko'p yillar davomida juda ko'plab davlat mamlakatlarida o'zimizni konsert dasturlarimiz, ya'ni shunchaki bitta yoki ikkita qo'shiq emas, balki yakkaxon 2 soatlik, 3 soatlik konsertlarimizni berish imkoniyati tug'ildi. Ovatsiyalar bilan, olqishlar bilan kutib olingan konsertlarni namoyish qilgansiz. Albatta. Buni biz ko'rganmiz YouTube kanalida. Nima deydi? Bu bizni nafaqat meni san'atimga bo'lgan qiziqish, balki biz mana shu 2-3 soatlik konsertim davrida men o'sha o'zimizni xalq qo'shiqlari, maqomlari, klassik qo'shiqlar, mumtoz qo'shiqlarimiz bilan birgalikda o'zim yaratgan, o'zim ijro etgan zamonaviy kompozitor bastakorlarning ijod qilgan qo'shiqlarimni va shu bilan birgalikda dunyo xalqlarining eng mashhur qo'shiqlarini ana shu original tillarida, angliz, fransuz, nemis tillarida, turk, eron, tojik tillarida etib o'sha muxlislarga taqdim qilardik. Va bugun masalan biz Belgiya mamlakatida bo'lsak, ertaga biz Germaniyadamiz, endinga biz Gollandiyada, uning ertasiga Avstriyadamiz, ya'ni xuddi bilasiz, Yevropa mamlakatlari bir-biridan Yevrosoyuz deyiladi, bir-biridan shuda yaqin, xuddi bir Toshkent, Samarqand, yo Toshkent, Andijon, Farg'onadek bir-birimizga yaqin masofalar va biz ertalab nonushtadan keyin yo'lga chiqardik. Bir mamlakatdan keyingi mamlakatga, chunki o'sha mamlakatdagi katta festivallarda ishtirok etishimiz kerak, ya'ni open air, ochiq maydonlarda, ochiq sahnalarda, o'sha millionlab muxlislar yig'iladigan sahnalarda bizni konsert dasturlarimiz bir necha yillar avvaldan rejalashtiriladi. U yerda xuddi biz bugun kelib men Xalqlar do'stligida bir oydan keyin konsert beraman deydigan imkoniyat u yerda yo'q. Ya'ni ular to'satdan berishmaydi. Ular bir necha yillar avvaldan hali bron deyiladi bizda, bizni bron qilishadi. Shu kunlarga siz bandsiz va o'sha mamlakatlarni hammasini bizga tarifini berishadi. Bugun siz mana davlatda konsertdasiz, bugun bu festivaldasiz va biz mana shu festivallar, mana shu konkurslar, mana shu chiqishlarimiz orqali men juda katta maktab o'tadim, Burxonjon. San'atda keyin xususan o'ta mashhur insonlar bilan bir sahnada konsert berish va ular bilan o'zini sahnada tutishi, xalqlar bilan, tomoshabinlar bilan nima muloqot qila olishi va mana shu narsalarni men juda chiroyli o'rgandimki, o'zim qo'shiq ijro etib tursam ham ko'pchilik so'rashadi, qaysi tilda ijro etasizlar deb. 99.9% biz o'zbek tilida ijro etamiz va aynan milliy kiyimlarimizda. Chunki bizni kiyimlarimiz, bizni bosh kiyimlarimiz, taqinchoqlarimiz va bizni har bitta zardo'zda tikilgan to'nlarimiz, choponlarimiz, atlas adrasdan kelgan kiyimlarimiz ular uchun ekzotika. Ular uchun o'sha musiqali, musiqaviz, nima deydi, sayqallar, hammasi ohanglar, hattoki ohanglari bir-biriga uyg'unlashganki, ular hammasi albatta, hatto mana shu savolingizga javob tariqasida o'zim konsert davomida bir nechta musiqiy sozlarda, ya'ni dutor, doira, rubob, qonun sozlarda ham o'zim chalib ijro etganman. Hattoki Mohiraxon o'sha nafaqat ko'rinish ustki kiyimda o'sha milliy yo'nalishdagi qolaversa, musiqiy ohanglarimiz, asboblarimiz har bitta chertilgan ohanglar qo'shilishida albatta menimcha ularni hammasini lol qoldirgan bo'lishi mumkin. Sababi bilasizmi, musiqachilarni o'zi milliy sozlar bilan, ya'ni soz, tambur, doira, bilasiz bugungi zamonaviy o'sha insoniklar, klavishlar, barabanlardan tashqari ular narsalar ko'rib bo'lgan. Ularni ajablantira olmaysiz, lekin o'zim mana shu 2-3 soatlik konsertim davrida bir necha
musiqiy sozlarda ham qo'shiq ijro etadim. Ya'ni dutor, doira, rubob, qonun. Bilasizmi, Burxonjon, bir narsa qiziqki, mana shu minglab, millionlab sizni tomosha qilib turgan insonlar avval boshi 10-20 minut qimillashmaydi. Men shu narsani ham psixologik yechib oldim-da. Ya'ni bu kim? Nimani qoyil qiladi? O'zidan nimani bizga baxsh eta oladi? Avvaliga qarab turishadi, sekin-sekin harakat bilan. Keyin o'sha qo'shiqlaringiz davomida men nafaqat sozlarda, balki konsertim davomida 7-8 xil kostyum almashtiraman. Ya'ni musiqachilarim proyegrish pauza chalishayotgan paytida yugurib kirib, bosh kiyimimni yechib, boshqa kiyim kiyib chiqishim mumkin. Yoki ichimda atlas adras kiyimim bo'lsa, ustimda xalatim bo'lsa, raqqosam raqs tushayotgan paytida yugurib kirib, uni yechib, boshqa kiyim. Bilasizmi, har chiqqaningizda shunaqa bir olqishlar bilan, shunaqa to'polon qilib, qiychuv qilib kutib olishadiki, ular uchun qandaydir bir soniyalar davrida, qandaydir bir soniyalar davrida kirib, boshqacha kiyimda chiqishingiz. Ya'ni o'zimizni milliy bizni atlas adresimizga yetadigan mato men ko'rmadim davlatlar orasida dunyo aylanib. Va o'sha 20-30 minutdan keyin siz jonli ijroda e'tibor qiling, 100% jonli ijro. Birorta bir fonogramma yoki hatto bir no ananavis ovoz kirsa, u muxlis sizni eshitmaydi. O'sha 20-30 minutdan keyin 30 minutga ham bormaydi, raqsga tushish boshlashadi va keyin men masalan qo'shig'imni aytib turib, ma'lum bir so'zlarni naqorat edi, shunda mikrofon bersam, o'sha so'zni masalan, galing, galing, og'am bo'ling, yoqvon chigog'im bo'ling deb aytsam, tutsam, galing, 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 shetini shubagani. Shuni sizni qo'shiq aytishini o'zi, bilasizmi, bir qanaqadir yana ilhom bag'ishlaydi, yana ham ko'proq mehnat qilib, yana ham bor ichingizdagi nafaqat men musiqachilarim ham jonlarim yana ham bir chiroyli bir konsert dasturlarini taqdim etardik-da. Bu ham bilasizmi, o'sha o'zbek musiqa san'atimiz rang-barangligi. O'sha bizning klassik maqomlarimiz, bizni o'sha xalqimizning yuragidan chiqqan xalq qo'shiqlarimiz va bugungi kundagi zamonaviy qo'shiqlarni chambarchas qilib bir-birovlarga bog'lab aytishni o'zi ular uchun kutilmagan bir nima deydi, taassurot qoldiradi meni nuqtai nazarimda. Chunki biz konsertdan avval bir-birimizni tanimasak, konsertdan keyin to'polon avtograflar, diskka birga rasmga tushishlar, o'sha konsertdagi olgan taassurotlarni bo'lashlari bu bizni san'atimizga berilgan meni nuqtai nazarimda eng oliy baho deb bilaman. Yana bir baho berilgani sizga, oliy va yuqori o'sha baho berilgani, eshitishimcha sizni o'sha Yevropadagi ko'plab nufuzli taniqli qo'shiqchilarni disklarida sizni ham qo'shiqlaringiz borligida. Qarang, juda ham chiroyli informatsiyalarni to'plabsiz. Hattoki shunaqa bo'ldi, haqiqatda o'sha eng mashhur xonandalar, dunyo miqyosidagi eng mashhur xonandalar bilan chiqarilgan o'shaga jamlanmaga meni ham bir qator qo'shiqlarimni jamlashgani, ya'ni qo'shilgani, bu ham meni san'atimga berilgan o'sha dunyo miqyosidagi meni prodyuserlarimni fikrlari bo'yicha shu darajada meni san'atimga bo'lgan qiziqish katta ekan va biz mana shu sborniki ham sizni qo'shiqlaringizni qo'shdik. Chunki aynan talab shunaqa bo'lgan. Keyin mana shu xonandalar bo'lishi shart ekan uchun sizni qo'shiqlaringizni ham qo'shdik deb aytishgani men uchun e'tibor qaratilgani. Bu takror etaman, bu meni san'atimga va eng kerakligi men o'zim orqali o'zbek san'atini, O'zbekiston bayrog'ini, O'zbekiston madhiyasini dunyolarga taratib yurganim bu men uchun juda katta baxt. Yana bitta baxtni sizga eslatib o'taman. Yana bir quvonchli sana, yana bir quvonchli siz uchun mana shu 38 yillik mehnat stajingizga e'tibor, mana shu nafaqat xonandalikdek, balki sozandalik ham sizni juda ham chiroyli qo'lingizdan keladi. Bu narsani yosh qo'shiqchilar, muxlislarimiz ko'pi bilmagan holatda bu narsani eslatib o'tmoqchiman. Mohirasada juda ham ajoyib holasi dutorda, doirada, klavishda, qonun sozi, hamma musiqa asboblarimizda chalishni juda ham ustasilar. Qolaversa ana shularni hammasi jamlagan holda men hayotingizda yana bir quvonchli holatni eslatib o'tmoqchiman. Bu 2019 yil yanvar oyidagi
Turon fanlar akademiyasi akademiyaga unvoni berilganligi. Rahmat. Juda ham bir katta men juda ham xursand bo'lib ketdim buni eshitib. Aslida men ham xursand bo'ldim. Chunki siz shuncha yillik mehnatim zoya ketmaganiga Burxon. Zoya ketmaganligi uchun mana. Juda to'g'ri tavsif berdingiz. Men o'zim ham kutmagandim, xususan biz o'sha akademiyaga hujjatlarni topshirishda o'sha o'zimni ijod yo'limni qilgan mehnatlarim mana shu 38 yil davridagi har bitta bosqichimni kitob qilib ularga taqdim etganimda va o'sha eng katta juri raislar, ya'ni juda ko'plab akademiklar, professorlar, olimlar, san'atshunoslar tanlovda o'tadigan kunim menga berilgan savollar, menga berilgan baholar yuksak darajada qadrlarni menga mana shu unvonni berishgani men uchun juda katta kutilmagan hol bo'ldi va bilasizmi hali ichimda bunaqa nufuzli mukofot berilmagan siz birinchilardan san'at sohasi bugungi san'atkorlar ichida men juda xursand bo'ldim mana shu nomzodga meni tavsiya qilganlar uchun va menga mana shu mehnatlarimni qandaydir bir rag'bat tariqasida menga mana shu nomni ta'sis etilgani meni juda baxtiyor qildi. O'z navbatida Navo telekanali 7-70 ko'rsatuv ijodkorlari tomonidan ham Turon fanlar akademiyasi akademiyaga unvoniga sazovor bo'lganingiz bilan chin qalbdan yuragimizdan tabriklaymiz. O'sha kuni ham men kutmagan edim. Chaqirishib, medallarni taqishib, diplomlar, sertifikatlar, guvohnomalarni berishgandan keyin o'sha hissiyot men uyga kelgandek o'zimga keldim. Keyin bildim-da. O'sha paytdagi bir adrenalin deydimi, men kutmagan bir qandaydir o'shaga talpingandek va bu hamma yoshlar ulug' insonlarni meni mehnatimga qilgan e'tiborlari juda ham katta bir meni yuragimda bir boshqacha iz qoldirdi Burxon. Men o'ylaymanki, har bir kasb egasi inson mehnatini rag'bati va qadrlanishi kerak deb o'ylayman. Chunki ayniqsa ijodkor ahliga mana shu mehnatingizni ozgina bo'lsa ham e'tibor, ozgina bo'lsa ham rag'bati bo'lsa, shu ijodkor yana ham ko'proq harakat qiladi. Chunki o'sha sizni ichingizdagi ruhiyatingiz ko'tariladi. Nima uchun harakat qilyapman? Kim uchun harakat qilyapman? Va shunchaki inson hayotda yashab o'tish ketish kerak emas. Bu meni oliy bir shiorimga aylangan, ya'ni inson orqasidan iz qoldirib ketish kerak. Albatta. Yaxshi degan nom. Juda ham uzoq va nima deydi, chuqur izlaringiz bor bosib o'tgan. Ilohim shunday bo'lsin, orqamizdan yaxshi nom qolsin, yaxshi san'at asarlari qolsin. Muxlislarimiz yillar davomida eshitadigan va bizdan keyin ham kelajak avlodga xizmat qiladigan agar qo'shiqlar, ijrolarim bo'lsa, men dunyodagi eng baxtiyor inson deb hisoblayman o'zimni. Albatta, Mohiraxon, siz yana ham hali nima deydi, kuchga to'lgan paytingiz. Hali ham kuch nima deydi, orzu havaslaringiz hali oldinda, hali ko'p narsa sizni oldingizda. Endi o'ylaymizki, mana muxlislarimiz yosh ulug' xo'shsevar muxlislaringiz sizni juda ham zabardastda, juda ham ayrim bir sanoqli xonandalar bo'lsa, misol uchun ijod borasida, qo'shiq borasida, kuylash borasida misol uchun bir nechta bo'lsa, o'shalardan birinchisi siz hisoblanasiz. Chunki haqiqatan ham men bu narsaga ko'p e'tibor berganman, ko'p yillar va bu narsaga siz loyiqsiz. Rahmat. Mohiraxon, hozirgi kunda men har bir mehmonimga beradigan savolim, sizni ham fikringizni bilmoqchiman. Mana bugungi kunda o'sha ko'pchilik telekanallarda ayni o'sha ustoz san'atkorlarimiz o'zlaridan zalvorli qoldirib ketgan o'sha mahsulotlarni, o'sha qo'shiq, haligi nima deydi, xazinalarini bisyor ko'p. Shularni xonandalarimiz buzib aytish, kuylash holatlari juda ham ko'p uchramoqda. Shunga siz qanaqa qaraysiz? Cover degan yo'nalish misol uchun. Bilasizmi, hamma narsani asalni ham hattoki ozi shirin deyishadi. Mayli kaver qilishsin, bugungi o'zlarini xohlagan yosh ijodkorlarni qo'shig'ini qilsin, lekin mumtoz, hattoki ustozlarimizni shunday qo'shiqlari bor, bugungi kunda klassik qo'shiqlarga aylangan, ularni buzib bo'lmaydi. Bir paytda men shunaqa bir 20 yillar avval bir xonandamiz o'sha
Мамырджон Узоқов айтқан жонан боламан деп қошығын анекдотам болып кеткен, хатта ки оша 20-25 жыл аван бір хонанда достымыз ижро айтқанларида оша пайт ёшлари Мамырджон Узоқов радиода шу жонан боламан айтыпсалар айтышкан экан. Вай паланчы айтқан қошығын мана амаки бузып етті деп. Көрдіңіз бе? Мана мана шу нарса йиллар ўтгандан кейин мана шу нарса ёзилиб ёзмада қолади ма ана шу ижро кейинги келажакдаги авлодга ўтиб кетиш керак эмас деб ўйлайман. Шунинг учун ман истардим ўша бир қўшиқни ижро этмоқчимисиз? Ўша қўшиқни агар ақлингиз етса, кучингиз етса, ўша овоз диапазонингиз етса, ўша қўшиқни бузмасдан асл ҳолида этиш керак. Қадрли, энди санъатга қўшиқ юнолишида ижро ижодларини бошлаётган хонандаларга бу жуда ҳам катта ҳозир мастер-класс бўлиб ўтди. Ўйлайманки, улар ўзи учун катта ўша фикрлардан ўзига бир таассурот олиб қолишади. Намуна. Ман хоҳлардимки, албатта кўрсатувимизга ажратилган вақт ҳам ўз ниҳоясига етиб бормоқда. Шошилишимиз керак. Сиз гаплашиб ўзингизни дилингизда бўлган бир қайсидир бир қўшиқни ижро этиб хирёҳи беришсиз. Hozir bo'lmasam Burxonjon mana shu suhbatimizdan kelib chiqqan holda ham ko'rsatuvingiz 7dan 70 yoshgacha shuning uchun katta yoshli muxlislarimizni ham didlariga va u kishilarni ham nima deydi talablariga yoqadigan ko'ngillariga yoqadigan bir qo'shiq ijro etib bermoqchiman. O'sha mumtoz qo'shiqlarimizdan ustozlarimiz ijro etgan, xususan O'zbekiston xalq artisti Komunopa Ismoilov ijro etganlar va bu qo'shiqni bizni dastamizga kelib o'rgatganlar Tokay. Men mana shu qo'shiqdan ikki misra ijro etib beraman. Boshimni yoqtirur seni ey falak boram g'am tokay yozur seni astiq balim ор қалам тоқай ўзимдан фалакдан ҳаёй қаболим ғам тоқай ваиси қал кәнімрем ал ваиси қал кәнімрем ал езіңге пакядалам балам нытам токай башым мая дур саней фалак балам гам токай фалак баран ғам тоқай. Өз-өздан қолым қарсаққа. Рахмат, сау болыңыз. Көтерілді, чүнкі бұл ақиқаттан. Енді бұл қазір хиргоя қиберіз. Агар оны жанлы равишта, яғни ем сахнада тұрып етсіз, бұл яғнада бір башқаша жазба білен жарайлыйды. Қалпатты. Рахмат. Бахарахан, курсатуымызда бізге ажыратыған вақыт яқылашып қалды түгешіге. Лекен талайығына сауаларым бар еді. Хар дайым шынақ болып қалады. Курсат, енді... Чунамыз. Да, сұхбат. Регламент. Чырайлы болып отырған адам. Қанын сауатлап яқылар сізді. Лекен, нұма дейді, вақытымыз чегілінген. Шығын үшін, мән хазырым...
Анимади, набатый савалом, что в якуни савалом, диарли. Хазар канаха уйлар блан яшерс, мухлисары блан. Бүгін күндегі ойлар, яңғы қошық ва яңғы клип ва юқарды етіп өттім. Жанли равышта концерт дастарымызды тақтим етіш үстіде ішлейапмыз. Хазыр тақырар етамам, зокаралары барлайапты. Ва бұл концертта албатта яңғы қошалар ижра етіліші шарт. Чүнкі сізді мұхлислары ескегенде, өші яңғы ижат намуныңызды тіңілер, бұл бір кәтті бір тұқва деп білаған. Өші сізді концерттезге вақтыны айымастан, нама дейді, іштияк білен кеген мұхлисларге бұл сауға болады бөлейм. Мән қазір бүгінгі күндегі ең дарзап, мені ижатымдегі ең дарзап мағзулар концерт дастарымыз жанлы ижадегі ва яңғы қошалар сізді ішлер. Рахмат. Енді ісі мұхлисларыңызге қола берсе, көрсатуымыз мұхлисларыңызге. Діл сөзларыңыз. Қар дайым, Бұрханжан, қар бітті өзімі Хақ радио іштіршілер, Хақ телевизіне көрсатуларыда. Мен дайым бір нәрсеге ұғу берамен. Біз санаткорлар, яқшылік тарафтарымыз ва яқшы ниетлік инсанларымыз, яғни үртімізді, елімізді, халқымызды, яқшы күнлер, байрамлар, марасымлар, тойлар болсын. Біз санаткорлар фақат сіздерді яқшы күнілерді, яқшы дәвреларды, яқшы сонялар ва қуанчли онларызды дидарлаш насып қысын. Үртіміз күнден күнге чырағачы бар япты. Бір күн көчеге чықмасам, мен өзім шақсан, шына қабір чырағалы өзгәрішлер бол япты ки, бұ үртіні хақиқатты сер қияр жаннат мәкен Өзбекистанды бейчізге айтылмағаны. Ва мана шо үртті тұғылғаным, мана шо өзбек халқыны фарзанды. Ва қызы бөгендан мен жүдіхан бақт ярман. Өзбекистан санатыны, өзбек халқыны, мусиқи санатыны дүнияларға тарқып еті бүргенімден бақт ярман. Ва айн адамда сіз ва сіз арқалы көрсату үйжатқарларыға. Мана шо бүгінгі дәвреге тәкліф қылғаныз үшін. Ва сіз арқалы мен мұхлисларым білен, үртташларым білен дидарлашқаным үшін. Сізге хам өзімі минадаршылық білдірамам. Илайым, үртіміз тінч болсын, асманымыз мұсаффа болсын. Яш күлларымыз, байрамларымыз бар давам болсын. Тілеклерім үшін. Рахмат. Өз нәбатыда қадырлы телетомашабиларымыз, етіден етвешеші көрсатуының мұхлислары үшін көрсатуымыз сабап, сізді қам қайсыздыр мағнада өздерге кәшіп еткен болшысы, бұл әжәп емес. Әлбәтті. Яны тәкірар етімен, әлбәтті санаткар өзі хеш нәрсеге әрші алмайды, қарсық қолдан шығады. Сілер барсыз, біз мақсулатымыз еткізамыз, біз барымыз, сіз көрсатулар қыласыз. Шын үшін барымызге шүкір, сіз нәйем, көрсату қадымларын нәйем, ва мұхлисларымыз нәйем, дайым сүйіп қолама. Рахмат, саламат болейін, құш келіпсіз. Садық сіз үшін болген, садық мұхлисларыңызды. Мұхлисларыңыз алдыда, қалы көп сіз мәсулиятли вазифалары сізге үкіленген. Ва ана шу мәсулиятли вазифаны бәжәрісті қалы сіз давам етесіздер. Ва сізге аматлар күліп бақсын. Яңы-яңы қошуларын күтіп қоламыз. Ва ойлайман ки, бұ бізні бірінші ва ақырғы көрсетуіміз емес. Бара тәкліф қыламыз. Рахмат, кәтті. Тәшіп етуші, қатты рахмат, сау болыңыз. Сау болыңыз, Бұрханжан. Рахмат.